Shunda sen bilan uyda alohida gaplashamiz. Ha, tuzukmisanlar? Sen nima qilib turibsan bu yerda? Aka, o'rtoqlarim bilan turuvdim-da gaplashib. Sen nimaga dadam aytgan ishlarni qilmay surib yubording ko'chaga? Men hozir go'shtga ketyapman, senga 15 minut vaqt. Men borgunimcha uyda bo'lmasang, mana shu o'rtoqlaringni oldidan uygacha seni sudrab urib olib ketaman, tushundingmi? Tez, jo'na. Xo'p aka, xo'p. Oshna xafa bo'lmagini yuzingga aytaman. Akang seni har doim hammani oldida издеваться qilib, boshqa qilib, uka ekanman deb pastga ketaverasan, aka ekanman deb seni boshingga chiqa olish kerakmi? Ko'chada kar-kar qilasan-u, akangga gapira olmaysan. Kaltak yegan tayyordir. Ana akang kelyapti. Akam nima qilsa ham gap qaytarmasligimni sababini bilmoqchimisanlar? Menga ortiqcha gap gapirishi akamga eshittirib, nimaga gap qaytarmasligimni tushunib olasanlar. Siz o'tirishga borasizmi yo har doimgidek pul yo'qmi? Bu erkak kishining cho'ntagida pul turadi. Qachongacha biz senga to'laymiz? Nima bo'lyapti bu yerda? Sen nimaga boshingni egib turibsan? Qaddingni tik tut. Mana bu pulni ol. Mana shu pulga mana bu o'rtoqlaringni bo'kkinicha oshga to'ydirgin, tushundingmi? Boshingni egmagin. Ana ko'rdilaring meni qanday akam bor. Eslaringda bo'lsa, senlar bilan qichiq qilamiz deb mashinani urib qaytgandik. O'shanda senlar qochib ketganding meni bir o'zim tashlab. Lekin akam dadamni vajohatdan qo'rqmasdan bo'yniga olib mashinani men urib keldim deb aytgandi. Sigaret chekishimni senlarga qizig'i yo'q. Lekin akam ekanda meni sog'lig'imni o'ylab chekkanimni bilib chidab tura olmadi. Shuning uchun mingta do'sting bir bo'lib bitta akangni o'rnini bosolmas ekan. Aka, mening tayanchim. Sizdek akam borligidan faxrlanaman. Siz nafaqat mening akam, balki eng zo'r do'stimsiz.